Assalomu alaykum, Elegant qo'ylar kanalining obunachilari. Xo'p, bizga yangi partiya qo'ylarimiz kelgan. Muhammad Ali akamiz, Bobo Optim Instagram kanalining Assalomu alaykum. admini. Aka, yaxshimisiz? Charchamasdan. Чисто Hisori simjo qo'ying. Olib boqaman, yaxshi foyda qilaman deganlarga 25 ta olib kelib qo'ydim. 25 ta qo'ylarimiz kelgan. Bularni sizlarga hozir hamma ma'lumotlarni berib o'tamiz. Muhammad Ali aka, bularni bo'ylari qancha? Bo'ylari bo'ladi 75 плюс минус ga olishaveradi. 70 ham bor, 80 ga yaqini ham bor buncha. 80 ga yaqin ham. Плюс минус endi akalar 5-4 sm baribir разница qilishi mumkin. Muhammad Ali aka, bularni endi hamma gap narxida aka. Narx qanchadan? 4 million demaymiz, 3 million 800 demaymiz. 3 million 600 ming so'mdan bir joyga ketaveradi hammasi. 3 million 600 ming so'mdan. 3 million 600 ming so'mdan ketaveradi. 3 million 600 ming demang mana. Kanalimiz yangi, obunachilar uchun kelishtirib bo'ladigan tirs. 3,5 milliondan ketdi bir joyga hammasini. 3,5 milliondan akalar, mana shoshilib qolinglar. 3,5 milliondan mana shunaqa zo'r qo'ylarlik, zo'r narx bo'ldi. Dastlabki qayergacha aka? Hammasini olishsa, Samarqandgacha qilib beramiz. Bitta olishsa, bitta ikkita olishsa, vodiy bo'ylab qilib beraveramiz. Vodiy bo'ylab. Vodiy bo'ylab. Hammasi olaman desa, Samarqandga. O'zbekiston bo'ylab. Bo'ldi. O'zbekiston bo'ylab. Ketaveradi. Hammasi olganga mana akalar, O'zbekiston bo'ylab доставка si ichida. Shoshilinglar, pastdagi nomerga telefon qilaveringlar. Bizda endi ikkinchi partiyamizga hop, sizlarga ko'rsatamiz. Ikkinchisiga videoda oxirigacha tomosha qilib turinglar. Bundan ham zo'rlari bor. Hurmatli obunachilar, mana ikkinchi partiyamiz. Ikkinchi partiya aka, birinchi partiyadan ham zo'rlari bor ekan. Bularni Polvonlari taka. hamma ma'lumotlarni berib o'tamiz. Bularni bo'ylari, yoshlari. Bo'y vaslari bo'ladi ekan 70 плюс ga olishaversa, 75 lari ham bor buning ichida. 70 плюс минус ga olaverasizlar. 70 минус emas, 70 плюс ga olaverasizlar. Mana qo'ydi, qarang. Mana qo'ydi uzunligini. Чисто simjon sariq qo'ylardan. Sariq qo'ylarda. Aka, bular narxini qancha qilib beramiz? Narxi bularda, aka, o'shalar narxida ketaveradi. 3 million 600 ming so'mdan hayrani qilib beramiz. 3 million 600 ming deb boshni qotirmang, aka. Bo'ladiganini ayting, tirs. Kanalimiz yangi. Obunachilarga zo'r qo'ylar qo'yib bersak, xudo xohlasa kanalimizga obuna bo'lib, yana o'zingizni olib turishadi. 3,5 milliondan ketaveradi. 3 million 400 ming so'mdan. 3,5 milliondan hammasi 15 ta. Kanalimiz obunachilariga 3 million 400 ming so'mdan. Bor aka, 3 million 400 ming so'mdan akalar, mana shoshilinglar. Zo'r qo'ylar lekin. 4 oy, 5 oy boqib tayyor bo'ladi. Xudo xohlasa urug'liqqa ham sotsa bo'laveradi keyin bularni mana. Jonivorlar. Kanalga obuna bo'lib qo'yinglar, pastdagi nomerlarga telefon qilaverasizlar.